Nima uchun yangi loyihamiz atirgulning ochilishi deb nomlandi? Sababi o'zi umuman olganda atirgul bu yaxshilik, sevgi, muhabbat timsoli hisoblanadi va u insonning qalbiga qiyoslanadi. Qachonki atirgul yopiq bo'lgan paytida, ya'ni g'uncha shaklida, undan na ifor taraladi, na bir hid chiqmaydi. Shuning uchun ham qalbga qiyoslangan joyi shuki, aynan qalb yopiq bo'lgan paytida ham undan na bir shirin so'z, na bir xayrlik, na bir nur taraladi. Insonni qalbi ochilgan sari undan ham yaxshiliklar, borgan sari ko'proq ezguliklar chiqa boshlaydi va yuzi nurlanadi. Shuning uchun ham uning qalbi albatta atirgulga qiyoslanadi. Undan tashqari atirgulni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni iforlariga taqqoslanadi. Ba'zi bir rivoyatlarda aytilishicha, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Merojga ko'tarilganlarida Allohni jannatdagi mo'jizalarini ko'rib hayajonlanganlaridan, muborak tanalaridan ter oqqan ekan. Va shu terdan tomgan har bitta qatra tomchilaridan tomgan, jannatga tomganda atirgul o'sib chiqqan ekan. Shuning uchun ham biz atirgulni barcha yaxshiliklarga, ezguliklarga va muhabbat ramziga qiyoslaymiz. Atirgulning ochilishi aslida bu qalbning ochilishi demakdir.